Realchilarga assalomu alaykum. Sizning e'tiboringiz qarshisida yana Real Madrid yangiliklar kanali. Videoni ushbu joyda pauzaga qo'yib, o'rindiqqa yaxshiroq o'rnashib oling va kamarlarni taqib oling. Biz esa videoyimizni boshladik. Bizni qo'llab-quvvatlab, videolarimizga like bosib, tarqatishga yordam berayotganlarga kattakon rahmat. Boringizga shukr. Endi esa bugungi yangiliklarning tarkibi bilan tanishib chiqsak. Birinchi, Hugo Sanchezning so'zlari: Benzema qotil emas, Realga Ronaldo kabi hujumchilar kerak. Ikkinchi, Fabregasning so'zlari: Azarni Realda ulkan kelajak kutmoqda. To'rtinchi xabar: Real klubining eng yomon tarkibi bilan tanishing. Beshinchi xabar: Kechasi bilan ichib, ertasi kuni hat-trick qayd etgan Azar. Bizda 6-chi xabar: Real Madrid tarkibida Akukolar o'ynashi mumkin. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Real klubi sobiq hujumchisi Hugo Sanchez qaymoqranglilarga yangi hujumchi kerakligini aytib o'tdi. Realga jarima maydoni ichidagi yangi qotil kerak. Xuddi men va Ronaldo kabi. Cristiano uzoq yil davomida Santiago Bernabeu'da ushbu ishni a'lo darajada uddaladi. Shuning uchun jamoaga yangi forward kerak. Benzema yuqori saviyadagi forward, lekin u qotil emas, sof hujumchi. Emilio va men bir-birimizni juda yaxshi tushunardik. Karimning oldida qotil bo'lsa, u juda yaxshi harakat qiladi. Avval menga Harry Kane yoqardi, ammo u ko'p jarohat olgan tufayli bir joyda to'xtab qoldi. Lewandowski esa endi yosh emas. Shu bois qotil topish oson bo'lmaydi, deydi Sanchez. Ikkinchi xabar: Monako yarim himoyachisi Cesc Fabregas Chelsea'dagi sobiq jamoadoshi Eden Hazard'ni qo'llab-quvvatlashini bildirdi. Hazard Real safida bir nechta yaxshi o'yinlar o'tkazdi, ammo ba'zida u o'z o'rnini topa olmayotgandek taassurot uyg'otdi. Lekin Eden uchun hamisha mavsumning ilk turlari qiyin kechgan. Shunga qaramay uni katta kelajak kutayotganini taxmin qilaman, dedi Fabregas. Eden Hazard Ispaniya chempionatining ushbu mavsumida 10 o'yinda maydonga tushib, bitta gol urdi va bitta golga uzatma berdi. 3-chi xabar: Real Borussia futbolchisi uchun kurashadi. Bu Holland emas. Madridning Real klubi Borussia yarim himoyachisi William Brandt'ga qiziqib qoldi. Bu haqda Don Balon nashri xabar tarqatmoqda. Manbaning xabariga ko'ra, qaymoqranglilar futbolchi uchun 60 million yevro to'lashga tayyor. Futbolchining transferini madridliklar bosh murabbiyi Zinedine Zidane'ning shaxsan o'zi xohlamoqda. Eslatib o'tamiz, joriy mavsum Brandt Borussiya safida 33 o'yinda maydonga tushib, 7 gol urgan va 8 golga assistentlik qilgan. 4-chi xabar: Ispaniyaning AS nashri omma e'tiboriga Real klubining eng omadsiz transferlar ro'yxatini taqdim etdi. O'ziga xos ushbu ramziy terma jamoadan angliyalik mashhur himoyachi Jonathan Woodgate va Italiya sobiq terma jamoasi hujumchisi Antonio Cassanolar ham joy olishdi. 5-chi xabar: Kechasi bilan ichib, ertasi kuni hat-trick qayd etgan Hazard. Fransiyaning Lille klubi sobiq yarim himoyachisi Rio Mavuba Eden Hazard Chelsea klubiga o'tishdan oldin vaqtini qanday o'tkazganligi haqidagi xotiralar bilan o'rtoqlashdi. Chempionatni 10-chi o'rinda yakunlashimizni bilardik, lekin chempionatning so'nggi o'yini Nancy klubiga qarshi edi. Biz kechki payt sayr qilish va ichkilik ichishga qaror qildik, lekin bizning sayrimiz cho'zilib ketdi. Hazard kechasi bilan uxlamadi va faqat ichdi, lekin ertasi kuni maydonga chiqib, yarim soat ichida hat-trick qayd etdi. Eden muhim futbolchi ekanligini tushungandek, deydi Mavuba. 6-chi xabar: Real bosh murabbiyi Zinedine Zidane Santiago Bernabeu'da Akuka Lucas va Teo Hernandezlar o'ynashini istamoqda, deya xabar tarqatdi Leon Sports. 2017-2018 yilgi mavsumda Real Madrid sharafini himoya qilgan. U 2018-2019 yilgi mavsumini ijara asosida Real Sociedadda o'tkazgan bo'lsa, klub o'tgan yili uni 20 million yevro evaziga Milanga sotib yuborgan edi. Zinedine Zidane Hernandezlarning kattasi Lucas bilan gaplashdi, ammo manbaga ko'ra Bavariya o'zining yulduz himoyachisini sotmoqchi emas. Diqqat savol: Real Madrid tarkibiga kim kelishini istardingiz? Fikrlaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Sizning fikringiz muhim.